assalomu alaykum hammaga bugun sizlarga avokadodan va sabzidan ajoyib nonushta işte tayyorlab ko'rsatib beramiz avokadodan to'g'risini aytsam umuman yomon ko'rar edim qanaqadir ta'mi taxir deb yoqmas edi lekin buni tayyorlab berganlarida oyijonim birinchi marta juda ham yaxshi ko'rgan edim va sizlarga ham maslahat beraman avokado bilasizlar juda ham foydali yuz uchun ham umuman dietada bo'lganlarga ham tavsiya qilaman nonimiz esa quruq oldik Sabzali salatimizga mayonez peynir, sarimsoq va sabzi kerak bo'ladi buni hovuchli tarot deyishadi turklar sabzimizni birinchi to'rkadan chiqarib olamiz Men 3 ta sabzi ishlatdim turklar buni boshqa usullarda ham pishirishadi pishirib olganidan keyin sovutib mayonez o'rniga qattiq ishlatishadi torkadan chiqarib olganimizdan keyin qozonchamizga ozgina yog'imizni to'kib olib sabzimizni solamiz uncha ezilib pishirish kerak emas ozgina aralashtirib turib 10 minut pishirishimiz yetarli bo'ladi kuyib ketmasligi uchun eng past olovda pishirib olamiz va ozgina dimlab qo'yamiz qopqog'ini yopib sarimsoqlarimizni terkadan chiqarib olamiz va sabzi bilan birga qovurib olamiz ozgina turklarni usulida esa suzma qatiqlariga to'g'rab chesnok solishadi va aralashtirishadi lekin man bu usulini ko'proq yaxshi ko'raman agar mobodo dietada bo'lsanglar pishloq qo'shmasdan va mayonez qo'shmasdan qatiq bilan tayyorlashia ham mumkin u ham judayam shirin bo'ladi sarimsog'imizni sovib olganimizdan keyin yaxshilab aralashtiramiz hamma tarafiga teng ravishda aralashishi uchun va pishlog'imizni ham terkadan chiqarib issiqligida e, aralashtirib olamiz erishi uchun pishloq qancha solishinglar o'zinglarga bog'liq man ko'p soldim lekin bunchalik ko'p solish shart emas hammasi o'zinlarga bog'liq yaxshilab aralashtirib olib eritib olganimizdan keyin esa soviganidan keyin mayonezimizni qo'shib yana aralashtirib olamiz shu bilan tayyor bo'ladi endi esa avokadomizni tayyorlab olamiz avokado aytib o'tganimdek yumshoq bo'lishi kerak agar mabodo olganingizda yumshoq bo'lmasa qog'ozga o'rab shkafga qo'yib qo'ysanglar bir haftaning ichida yumshab qoladi qoshiq bilan sekin tozalab ichini chiqarib olamiz yaxshilab ichini tozalab chiqarib olganimizdan keyin esa sarimsog'imizni to'rkadan chiqarib olamiz to'rkadan chiqarib olganimizdan keyin esa hammasini aralashtirib ezib olamiz ezayotganimizda yaxshilab aralashtirib ezishimiz kerak chunki sarimsog'imizni ham qo'shib oldik keyin соевый sousimizni qo'shib olamiz bir qoshiq qo'shishimiz yetarli agar xohlasanglar соевый sousi yaxshi ko'rganlar bo'lsa 2 qoshiq qo'shsanglar ham bo'ladi va yarim ta limonimizni siqib salatimizga qo'shamiz iloji boricha alohida suvini siqib olinglar danaklari aralashib ketmasligi uchun va yaxshilab aralashtirib olamiz ko'rib turganinglardek shu bilan tayyor bo'ladi tuz hech narsa kerak emas boshqa va biz anorni suvini ham qo'shdik hozir ko'rasizlar o'zbekistonda anorni suvi bormi man bilmayman to'g'risini aytsam lekin u bilan ham juda yam shirin bo'ladi va shu bilan nonushtamiz tayyor bo'ldi ko'rib turganingizdek nonga surib yesa ham shirin bo'ladi nonimiz bug'doy non, non kaloriyasi kam va to'st qiladigan apparatda quritib oldik quritilgan non bilasizlar yanada ham kaloriyasi kamayadi dиетаda bo'lganlar avokadodagini nonga surib faqat bug'doy qora nonga quritilgan holda yesanglar kam kaloriya va to'yimli bo'ladi hammaga videom yoqdi degan umiddaman hammaga xayrli va barakali kun tilab qolaman allohga omonat bo'linglar